sizler bilan jamiga uz avvalroq xabar berganimizdek yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev hozirda Rossiya poytaxti Moskva shahrida bo'lib turibdi. Tashrif davomida Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidenti marhum Islom Karimov haykali poyiga gulchambar qo'ygan va hurmat bajo keltirgan. Shuningdek, eng asosiysi Shavkat Mirziyoyev o'z an'analariga sodiq qolgan tarzda Rossiyada bo'lib turgan yurtdoshlarimiz, ya'ni mehnat muhojirlarimiz bilan shaxsan ko'rishgan va ulardan hol-ahvol so'ragan. Shaxsan men ayrim insonlarga tushunmayman. Facebook, ijtimoiy tarmoqlarda, YouTube'da har xil negativ fikrlar yozishadi Mirziyoyev haqida. Lekin birgina mana shu misolning o'zi Mirziyoyev naqadar xalqparvar prezident ekanligidan dalolat emasmi? O'sha negativ fikr yozadiganlarning qaysi biri aytoladi Mirziyoyev hukumatga kelgunga qadar qaysi bir mansabdor, qaysi bir vazir, qaysi bir prezident borib migrantlardan hol-ahvol so'ragan degan savolga javob bera oladimi? Hech kim bera olmaydi. Faqatgina Mirziyoyev kelgandan so'ng ular ham bizning bolalarimiz, ular ham bizning farzandlarimiz deb ularni tan oldi va ulardan mana hol-ahvol so'ramoqda. Buning o'zi katta o'zgarish emasmi? To'g'ri, kimlardir xo'p, prezident salomlashdi, hol-ahvol so'radi, nima o'zgardi? Mirziyoyev populizm uchun qiladi, reklama uchun qiladi, deguvchilar topiladi. Lekin shaxsan men Mirziyoyevga ishonaman, xalqparvar prezidentligiga, xalqni o'ylaydigan prezident ekanligiga ishonaman. Xudo xohlasa, chet elda yurgan yurtdoshlarimiz ham yurtimizga kelib, o'z oilalari yonida ishlar bilan ta'minlanishiga ham ishonaman. Faqatgina buning uchun ozroq vaqt kerak. Alloh barchamizga shu kunlarni ko'rishni nasib etsin. Xayr do'stlar, sizning fikringiz biz uchun juda qiziq. O'z fikrlaringizni video ostida izohlarda qoldirishingiz mumkin va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.